Ha, dadasi? 86 00 43 42 16 90, oxiri nechi? 92 01. Ha, ikkita shar. 70 ming ekan. 3 ming? Yo'q, 35 mingdan deyapti. Ha, men sizni aldamayman, dadasi. O'zim erim aldamasam kerak. Ha, bozorda 3 mingligini bilaman. Endi ishirilgani qimmat ekanda. Dadasi, so'kinmang, iltimos sizdan. Orqasiga cho'p tiqsa qimmat bo'lib ketar ekanda. Dadasi, tashlayveravering, o'tishib ketamiz, men beraman sizga shuni. Gapim puldan beraman. Bo'ldi, tushirdingizmi? Xo'p, ukajon, tushdimi? Buyurmasin, a? Allohu akbar.